Assalomu alaykum Rifkat aka. Alaykum salom. Nima kamchilik ukajonim? Shu sizga shogirdlikka tushga keldim aka. Oy, shogirdlikami? Davaychi men o'ylab ko'raman, ha или yo'q deyman. O'ylab ko'rgunimcha uyda 2 pritsep o'tin turibdi. Toshib turing-a, davaychi bir haftalarda javobimni aytaman. Men sizga shogirdlikka tushga keldim. O'tin tashishga emas aka. Siz menga hozir psixologiyasiga travma berdingiz. Endi topgan pulimni psixologga sarflab yuramanmi? Men tug'ilganingizga endi 1 soat bo'pti. Bu shogird bo'lmoqchimisiz? Shogird degani qanaqa bo'ladi? Vot men mashina purishlikda ustozimdan o'rganganman, ustozim ko'zi pishik bo'lgan. Men yangi shogirdligimda har kuni o'zimga kechqurun savol berardim. Rifkat, sen ham odammisan? Ili odamda oxirgi sortimisan? Mencha seni usting yomon ko'radi deb. Ishxonada ko'zim ketib uxlab qolsam, axlatga tashlab yuborishardi. O'g'ani boshqatdan kelardim axlatxonadan. Xaridorni ko'ndirolmay qolsa, 1 yilga meni xizmatkorlikka bonus qo'yib yuborardi. Oxir ustidan bir kun chaqirib, Rifkat, men seni yomon ko'rmasdim. Hayotda mujik bo'lgan, erkak bo'lgan, bir oila boshi bo'lgan deb seni tarbiya qilgandim. Duo berdi. Keyin bir qator inbazardan kiyim ham qilib berdi. Sendan roziman, shogirdim. Sen endi usta bo'lding deb duo qildilar. Bunaqa ustozlardan mujik, uspeshniy shogirdlar chiqqan. Vot qanaqa ustoz shogird bo'lish kerak. Meni ustozim настолько вкуси baland bo'lgan. Vot inbazardan olib bergan kiyimi mana 38,5 yil hali ham xizmat qilyapti. Поэтому menimcha говорят, inbazar insofli bozor. Shunaqa ustoz shogird bo'lishga roziman desangiz, men o'ylab ko'raman, davaychi. Bo'ldi, roziman. Hamma shartingizga roziman. Menga yoqyapsiz. Уже вот yoqyapsiz. O'zi bir hunaringiz bormi, nima ish qilgansiz? Men qo'shiqchiman. Avtorskiy qo'shiqlarim bor. Davaychi, ikki qator, eshitamiz. Tovoqcha yomoni bor. Davaychi. Nomi sizniki dutormi deb nomlaydi. Ne. Stop, men sizni tushundim. Siz bilan bir boshqa ish bor. Bolalar, davaychi, lopatkada 3 licha ko'varamiz. Davaychi, ukajon.